Sağ olun hakem. Mana bu aka ut daraxt hisoblanadi. Dünyadaki en kıymet daraxt. Mana bu qora ko'rib turganlaringiz o'sha tömne bo'lib turgan joylar. Bunda smala var yoki efirni masla deb maqsam yana yaxshi bo'ladi. Shundan yog' chiqadi. Endi bu kachisvatni ishlatishmaydi, sal oqrog'ini. Sal pastroq kachisvasini ishlatishadi. Bu sababi bunu daraxtini o'zini shuni shu holda kilolab sotishadi. Buni men to'g'rigina yoqib nima qilganman? Buxur deb tutatishadi-da. Choq qo'ysa juda bir shirin hid chiqadi. Bundan endi mana bunday yog'lar chiqadi. Uni turlari ko'p. Ana bu Malayziyaniki, Indoneziya, Sumatra degan joyniki. Gram 65 dollardan. Mana Tailandniki bor. Chantraburi degan. Uni gram 10 dollar. Malayziyaniki bor. Ular ham 10 dollar. Mana bu Kambojaniki. Buni Kambojanikining 2 turi bor menda. Bundan tashqari sandal yog'lari. Shri Lankaniki bular 3 xil. Mana bu esa shu sandal daraxti. Buni ham yoqsa hidi chiqadi. Va shuni distillatsiya yo'li bilan yog'i olinadi. Ular asosan haligi parfyumeriyada ishlatiladigan narsa 100% tabiiy parfyumlarda shu narsalar bilan qilinadi. Bundan tashqari mumtozgina bor. Haqiqiy misk bor. Miskni men keyingi anaqasida nimasini ko'rsataman, nima deydi? Xom moddasini. Bu yog' ana sandal yog'i dedim-ku, sandal yog'idan miskni kutiriladi. Shunaqa bir atir hosil bo'ladi. Dunyodagi eng qimmat afrodiziak feromon hisoblanadi. Bundan tashqari bu o'zim tayyorlagan bir parfyum. Ichida o'sha ut bor, sandal yog'i bor, ambar bor, misk bor. Va yana boshqa narsalar ham bor. Mürni bu absoluti. Keyin Oak Moss degan yana bir nima bor. O'shani absoluti.